Assalomu alaykum, Bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning payshanba kuni. Bugun xudo xolasa mana 1 avgust 2024 yil biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotex yonidamiz. Ya'ni Doniyorjon ukamizni xonadonlariga keldik. Yangi partiyalar kelib tagira yana. Kechagini chiqaroqdi yana. Tirs necha keldi Doniyorjon? 100 ta keldi hojaga. Sizlar yaxshimi? Zimdagi kelib oldingizmi? O'tarzon qo'yib olyapsan? Yengil hojaga. Yengilga deyapti. Bizda orzon. Bizda arzon. Yav yo, mana de. Shuni arzon. Bizga cho'pon bermaydigan narxlar. 100 bosh qo'chqorlar bor, qo'zi qo'chqorlar. Pullari o'ta arzon. Bo'yiga, kilosiga qaraganda o'ta arzon qo'ylar, xudo xolasa. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Uspet qilmay qo'yganlar, tezda telefon qilinglar, akalar. Obuna bo'lishga uspet qilish uchun bizni videoni ko'rish uchun obuna bo'lib qo'yinglar, akalar. Ko'pchilik videomiz 1 soatdan keyin chiqyapti, 2 soatdan keyin ko'rinyapti, deyishyapti. Obuna bo'lib qo'yish kerak. Xudo xolasa. Rangi nima deyapti qo'ylar? Rangi vaqtli zo'r. Toza. Haqiqiy husor qo'yib oqaman degandan shuni boqsin. Kashtanlar. Ha. Nechta buni soni? Buni soni hojaki 28 ta. 28 bosh. Necha oyliklar endi bular? Qonini qarang. Bo'ylari 75 ekanda, ha? O'shunaqa. Ana. Bo'ynidan tulab o'zi yaltiroq bo'lib ketadi. Qo'ylar o'zi mana maqtash kerak, qo'ylar aytib turibdi mana. O'ta baquvvatlar ekan. 50 ta. 28 ta. 6 oydan o'tgan qo'zlar akalar mana. Bitta layk bosib qo'yinglar, xudo xolasa. 10 millionli qo'ylar bo'ladi mana shular. Udaridan. Buni qarang hojaga. Bellari ham yo'g'on qo'yiladi hojaga. Hali inglizcha qo'ymasman aytaman, hali munchalik qo'ymas. Qarich yetmaydi qo'ylar. Yo'q, yo'q, tavsiya qilaman akalar. Bir deganda ketadi mana shu qo'ylar. Doniyorjon qancha qilib beramiz bular xudo xolasa? Aqli ham orzon unaqa. Qancha? To'g'ri qo'y deb 27-28 dan bas hojaga. 2,5 milliondan kami bor. 2,5 milliondan? 2,5 milliondan kami bor. 2,5 million jini tikkalik qilmaydimi? Yopishtirib. Ya hisoblasa tikkalik qilmaydi hojaga. Lekin go'shiga pishirsa tikkalik qiladi. Go'sh endi zoti bor buni. Yo'lida qiling Doniyorjon, yopishtirib tashlang, вообще bittada ketsin. Qarab turing. Ha. Hali oddiy qo'chqorni narxi bo'ladi 2 million 300 ming so'mdan. Hammasini, ha? Hammasini bitta olganiga. Buning narxi bo'lmagan hojaga. 22 dan bersa talashib qolsin. Yo'q hojaga, aytamanu, hashanch qo'ydan 23 sotiladi bunaqasi. Bu eng sorti tozasi, mo qo'yiladi qarang, junini baxma. Birata jingalay yo'q hojaga. 2 million 200dan bering bir joyga ketadi. Arzon, vashcha arzon bo'ladi o'shanda. O'zi arzon qo'ydi. O'zi arzon. Arzon bilan vashcha arzonning farqi bor-ku. Yana siz kanalimda bitta bo'ling deyapsiz. Ha, o'shanaqa. Juda arzon bo'lsin. Berdim shuning uchun. 2 million 200dan kelib bittada tugasin ama. 200 ming so'mdan berdim hojaga. Qo'ylarni qarang. Haqiqatdan kelib qo'chqorlar aka, bo'ylari 75 aka, o'lcha berilaveradi aka, bo'ylari kesangiz ham bo'laveradi. Qo'ylarni qarang hojaga. Hali 150 kiloli qilaman deganlarga mana shuni tavsiya qilaman hojaga. Haqiqatda baquvvat ekan, ha? Mashallah deb yozib qo'yilaringlar. Hammamiz yangidan qo'zlar. Hurmatli akalar, tavsiya qilinadi. Tavsiya qilaman deganingizni olyapmiz deyishadi. Mana akalar kelib, xudo xolasa ko'rib olsangiz ham bo'ladi, bo'lmasam vaqtingiz bo'lmasa o'lchab berishadi. 28 ta 2 million 200 dan akalar mana shu qo'ylar arzon. Ishonib olsangiz xudo xolasa. 1 yilga boqib bersa o'zim ham sotib yuboraman urug'ga bu qo'ylar. Hammasi urug'ga ketadi bular. Hammasi urug'ga ketadi xudo xolasa. Inshaalloh. Layk tirsilatib qo'yilaringlar. Qo'zlar zo'rga frosta, juni olinmagan, havo issiq. Ko'rinmayapti. Bu qo'ylar akalar chakana qo'y bo'lmaydi lekin. Hadim ham kelavermaydi hojaga bunaqa qo'y. Ikkinchi partiya birodarlar. Mana qarang aka, garbonosni qaranglar akalar, mashalloh. Olasi bor ekanda. Nechta buni soni? Buni soni 30 ta hojaga. 30 bosh. Ha. Buni soni 30 ta. Darlari bular hojaga. Javariti ham to'ptalari. Buni soni 30 ta. Serdim bu qo'ylar ekan. Mana qo'chqorlar. Hozirgilar qaraganda kattaroq ekan, ha? Chopta katta hojaga bular. Olvon qo'ylar degan qo'ylar ekan. Nima deysiz buni, qancha qo'yib berasiz? Jonavorlarni qarang. Ha? Ko'rsatinglar oldin hojaga buni. Yo'q, ko'rdim o'zi qo'ylarni. Mana bu qo'ylar, 80 chiqadi mana bu bo'y, ha? 80. Kilosi 50 dan oshiq, ha? Bu xolis. Mana buni qarang, mana qo'yni qarang, mashalloh. To'shlarini mana akira. Qo'zini to'shuncha bo'lsa kattaligini qarang buni. Bir deganda ketadi mana shu qo'ylar. Yo'qdi mana shu zo'r ekan. Bu qo'yni polvonligini ham qarang hojaga. Go'sht yo'nalishda mana. Go'shtligini qarang. Go'sht yo'nalishda yetaveradi. Mana. Ular bir-biridan zo'r hojaga. Ushlasangiz hammasi chiqaveradi hojaga. Ayting narxini. Narxini shunday aytingki. Narximi? Hammasini olib qo'ysin. 2,5 milliondan qimmat. Yo'q, 2,5 million qimmati. 2,5 million hojaga. Hech kim telefon qilmaydi 2,5 milliondan. Janavaring, qimmat. Qimmat aytib qo'yapsiz, boshida aytishdi. Keyin narxini tushirib beryapsiz, boshida aytishda cho'chib qolyapsizda. Odamlar bir cho'chib turib, keyin yana to'xtatasiz deb ko'ryaptida. Kalla boshlari yozib. Narxlarga qarab turib qo'yib yuboryapmanda hojaga. 22 dan beri mashina.
Rangingiz o'zgarib ketadi. Ko'rdingizmi, arzon so'rasam. Odamlar ham sizga eshitgan shuna bo'lyapti-da. Bo'ldi, hojaga 24 dan ketdi. 100 mingdan arzon. 2400 danmi? 2400 mingdan. 23 dan bo'lmaydi, shu bo'lmasa. 24 dan ketdi hojaga. Samarqandgacha daftar kazini qilib beraman. 2300 dan bir joyga. 2300 danmi hojaga? Ana ko'rdingizmi, o'g'lingiz? Havoni sirli suvni sovib olgan akalar. Mana shu Rahmatda foyda qilmasa ham bo'ldi, ketdi 22 aka berib yubordi. 23 ta. 2 million olamiz. 2 million 300 mana. 3 millionlik qo'zilar ketdi. Udarlari ketdi akalar, kim bo'lsa ham nasib qilsin, xudo xolasa. Vash kattalari ketdi. Sariqlardan so'raganlarga birodarlar mana. Janavorlar yomon. Nechta bular? Nechta buni soni? 26 ta. 26 bosh. 26 bosh. Qonni ham chiqib ketdi donbullar bularda. Bularni hojaga qarab 48 kilo, 46 kilo. Tirik vazni. Ham 40 kilo kelyapti. Tirik vazni ha? Go'sht yo'nalishdagilar boqam mana. Mana uruqqa ham akalar. Prosta juni akalar kuyib endi qo'z juni kuyib xunuk bo'lib ketgan xolos. To'kilyapti. Mana junini olinsa haqiqiy endi o'zini qattiq juni chiqadi-da. Mana. Bo'ylari 75 akalar. 75 dan kam chiqmasa kerak xudo xolos. Endi tektasa 75 dan kami ham bor ekan. Qancha qilib berasiz bularni? Hammasi hojaga. Bir joyga qancha qilib berasiz bularni? Hojaga qarab turing, hali 2.5-24 emas. Mayli, mashinalarini 23 dan qilib beraman. Ya, 23 dan qimmat ularingiz. 23 dan. Hozir qo'zlaringiz bundan kattada. 2.5 dan ham arzon hojaga bu qo'ylar. 2.5 dan bilganingiz. Qimmat sotib olyapsiz-da, burgullari zo'r arzon chiqaryapsiz, Doniyorjon. Bu mana shu safar sizga qimmatroq aytyapsiz. Bir joyga. Hojaga bizda qimmat qo'y bo'lmaydi, obunachilar yaxshi biladi. 2 million 100 dan. Sol atrofda aylanib kelishaveradi, aytamanmi? Hali dunyoda aylanib kelishaversin deyman narxiga. 2 million 100 dan berasizmi? Yo'q, 2 million. Bir joyga. 21 dan. Bir degani tugaydi o'zi ham. Hojaga 48 kilolik qo'zilar bor buning ichida. Endi qo'zida bor bu Doniyorjon, so'ymaydi buni. 2 million 100 dan nima deysiz? 2 million 100 dan bas, 22 dan qilib beramiz gap yo'q hojaga. Vashim aytgan kelmayapti. Yana qimmat deb turib, o'zi arzon qo'yib, 23 dan arzon qo'ygan bo'lsam. Yana qimmat deb o'rganingizga ham mayli, yana 100 mingdan. Men aytgan qilmayapti, faqat o'zingiz bilmaysiz, tushyapti. 2 million 100 dan. Yo'q, 2 million 100 dan hojaga. Tushmaydimi? Yo'q, ular qarang. Foyda qilmaysizmi 2 million 100 dan? 1 milliondan sotilyapti bu qo'zi. Mana qo'ylar baqvat ekan, mana qarang. Go'shini. O'zi qo'yga tushungan tushunib oldi hojaga. 22 dan o'zi bitta dahl etgan odam. Qayergacha borib berasiz? Samarqandgacha. Samarqandgacha. Samarqand viloyatigacha 2 million 200 dan. Hojaga 2 milliondan 6 ta chiqarib beraman o'zim shuning ichidan. Shuning ichidan ha? 2 milliondan 6 ta qolgani 21 dan ketdi akalar. Kashtanlarni udori hojaga. Kashtanlardan. Kashtanlarni udori. Jonivorlar juda tetik-ku bular. Ashi tetik hojaga bular. Dumbalar kelishgan ekan ha. Faqat akalar ko'rinishi xunuk xolos. Juni xunuk qilib turibdi, lekin qo'ylari uzun. Sifatiga gap yo'q hojaga bu qo'ylar. Mana shular tavsiya qilaman. Uzoqroq boqadiganlarga olingman. Arzon bo'ladi mana shular. Bularning bo'ylari 70 dan 70 dan kam bo'lsa kerak. Belini qarang hojaga. 70 bular ham. Necha soni buni? Buni soni 20 dona. 20 bosh. 20 bosh. 20 dona hammasi qo'chqor. Qancha qilib berasan? Bo'lishini aytingchi shuni. 23 deyapman. Bo'lishini hojaga. Mana mana shuni nima? 23, 22, 21 ham emas hojaga. Ha. 2 ham emas. Ana 19 dan ketdi hammasi. Bir joyga. 1 million 900 ming so'mdan ketdi. 1 million 900 ming so'mdan bir joyga. 20 dona. Zo'r narx bo'ldi. 18 dan bo'lsa, hamma bitta aka bor shuni. 900 mana, mayda juda qilib o'tirmadi. Bitta aka borda Toshkentda, sizlar o'z biladi, telefon qiladi. O'sha safarga hali 18 dan qo'yganlarimiz ham jo'r sotaganlar oldi, hojaga o'shini ham. Bering mana o'sha 18 dan. Ulardan tetikda bular hojaga. Tetik bo'lsa arzon bering, mazza qilsin. Bo'ldi, 18.5 dan qilaman. Dastarkasi ham ichida hojaga. Yarim yarashmaydi. Yarim yarashmaydi. Sotalari ko'pda buni ichida. Yana o'sha gapni aytaymi, birinchi qo'lmandan maqtanasiz 50 ming so'm, 100 ming so'm. Hozir gap biz bilan yiqitasiz odam hojaga. O'sha aytibdi. Bo'ldi hojaga. 1.800 ming so'mdan ketdi. Lekin hojaga 6 ta, 4 ta olaman degan 2 milliondan tanlab olaverdim. 6 ta 4 ta olaman degan 2 dan. Lekin 18 dan kelib olinglar mana. Bir xil yo'namlar telefon qilyapti, optim naqdi 6 ta olaman, 8 ta olaman deb turib, o'sha naqda beraman deyapti. Tanlasa qo'shiladi hojaga. To'g'ri gapingiz. Tanlasa agar to'g'ri tushuninglar, bularga ham tanlab olganga bermaydi. Bularga o'sha 1.5 millionligini ham bitta naq bergan, 2.5 millionligini ham bitta naqda berganda bir-birini yeb ketadi. Tanlasa 100 ming, 200 minggacha rol o'ynaydi hojaga. 100 ming, 200 minggacha hamma partiyamizda rol o'ynaydi. To'g'ri.
katta kichiga qarab 1 million 800 dan, lekin aka tavsiya qilaman bir deganda oylar. Dalada boqsangizdan 2 oydagilar 100 dollardan foydalanasiz mana shu qo'ylar. Biz 15 kundan keyin mana shu qo'ylar 300 400 ming qo'shalar, minadi. O'zi qo'zi kanayib olyapti hoj aka. To'g'ri. Nomer qaysini qo'yamiz? Nomer 91li. 91li. 650. 650. 2299. 2299. Telefon qilaverasiz akalar, xudo xolasa. Qo'ylarni yengil-yengil olib kelyapti akalar, haqiqatan yengil sotilyapti. Tan olish kerak. Tavsiya qilaman, kelaverasizlar. Bozor olamidan desa, juda tushib bermasa menga telefon qilasizlar, arzon qildirib yuboramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.